спорт түріне намы нема? Стрит воркаут. Hozir ko'rdik, juda ham murakkab turklar bajardingiz. Bu yo'nalish bilan qanchadan beri shug'ullanasiz? 2 yildan beri. Murakkab emasmi? Yo'q, hozircha emas. Boshida murakkab bo'lgan. Boshida yaxshilab o'rganish uchun, mana shu yo'nalishga tushib olish uchun qancha shug'ullanish kerak ko'proq? Uzoqi bilan 1 yil. Assalomu alaykum, aziz yoshlar, qadrli sportsevar uka va singillarimiz. Bugungi tadbirda biz sport boshqarmasi bilan hamkorlikda Street Workout sport turini musobaqasini, ilk musobaqasini o'tkazishni rejalashtirgandik va ushbu musobaqada ishtirok etayotgan viloyatimizning barcha shahar tumanlaridan tashrif buyurgan sportchilarimizga omadlar tilab qolaman. Rahmat.